اونو چون که با بر موفق بر ساختار دنیا گر و کتترین مملکتلر اون استفاده افتیگن همسایه اولکالر بندن استفاده افتیگن اولکه هایی که از لحاظ قومی تکسر قومی بار زبانی بار فرهنگی بار مذاهب بار اولای اخشی بندن استفاده افتیگن تاریخ چسه افغانستانگه نیچی تا زملر بودکن isoiy mashruta bo'lsin ishoiy bo'lsin jumburiyat bo'lsin jumuriy demokratik bo'lsin islomiy bo'lsin mana imorat islomiy bo'lsin bular hech qaysisi madi afg'onistonga qaysidir xushbaxtni keltirmadi muasi har davragabir katta qon to'pish bilan xam bo'ldi va bu sarchapa bo'ldi undan keyin boshqasi shro bo'ldi شنو چون زایت است که بو بر مدرن و بو بر قلال که مهمترین موضوعی که افغانستان بار موضوعی قدرت و سروعت تقسیم عادلانه شکل لگه و به ساختار یا فدرالی تزم قلال که افغانستان شد ham qudrati va ham suruvati oir tarkibi qismi borasida taytsangiz tarkibi qismi nimadan iborat biza uh, taxiban o'n bir iyolatga peshbin bo'lganmiz o'n bir iyolat uh, um, shamol viloyatlarga ikki mahal ko'za ytiilgan bittasi markaziyati baliq bo'lsin markaziyati qunduz bo'lsin misol uh, markaziyati پروان بوسن مشرق تمانگا مرکزیت نگر هار بوسن پکتیا تمانگا اون اطراف الله اطمان مرکز پکتیا بوسن یا لوی پکتیا رو یوره یا پکتیا رو یا شرقم قندار بوسن هیراب بوسن شو شکلگه یا مثلا مرکزی جایگه بامیان بوسن شو لهم از نظرگه پیتولیان و نهوی فدرال بلده که مثلا پارلمانی بوسه پارلمان ریاستی بوسه ماشال عبدالرشید دوستم هم بو g'oyani qo'llab quvvatladi keyin u aytdikki bu afg'onistonning bo'lish ma'nosida emas ammo biz ko'rdik mana shu yig'inda ham ko'proq hazora qavmiga o'zbek qavmiga tojik qavmiga mansub siyosatchilar qatnashdi bu yerda shu nufuzli pashtun qavmlardan hech kim yo'q edi mana siz aytyapsizki bu

shu tarafdan bo'l oladiki ruvshangari bo'lsa u tarafdan bo'la oladik bo'lsa shu tarafdan bo'la oladiki eng rushanfir va bilimdon pastga tushsak va ular bilan gapirsakoldindoq aytdingiz tolibon o'rtasida muxolifatlar bor lekin mana tolibon aytyapti biz keng qamrovli hukumat qurganmiz bizning hukumatimiz osha mukammal bir hukumat hatto hech qanday bir hukumatni tashkil etilishiga ular muvofiq emas qanday qilib endi bu sizlarning sizlar tomonidan taklif qilingan bu federal tuzumni ular qabul qiladi hatto mana sizlar zum uchrashuvida ham tolibon ham buni qabul qilsa ularning ular bilan hamkorlik qilamiz degan fikrni bildirdilaringiz qarg'a aybakaka oppoqgina balan bohar kim o'zini ko' yaxshi ko'rinadi o'ziga ammo yaxshi emas amalan amala bekorlik faqir o'n bir milliard dollardan balandroq sistem moliya afg'onistonga zarb bo'lgan بله هیله شون چقدر وزدارن کن نگور ممکنی هم از طالب اگر خاله ایده که بقا قصه اگر خاله ایده که افغانستان سوات حفظ بسه اگر خاله ایده که در کل جغرافی های اف... بنامه افغانستان یا شو فیلن جغرافی ها موجود حفظ بسه و یکانه یوله تقسیم قدرت منم سروت عادلانه شکل گرفت اگر بره قلال سه که قدرت سروت عادلانه تقسیم قلال سه اگر بره قلال سه که مشروعیت داخلین مردندن آلال سه اگر بره انتخابات قلال سه اگر بره مشروعیت خارجین آلال سه یعنی بزه اجتماع ما ایمیز بو, بو tizim federal tizimni xohlaganimiz bdolalik uchun nima uchun bu bunchalak qizidi nima uchun bunchalak o'rtaga keldi nima uchun bunchalik jiddiy bo'ldi bahodir bahodirazik o'lkamizga jiddiy mushkullar bor lekin endi bu tolibon qabul qilmasa bir faqat bir hikyolga o'xshab ketmaydimi mana bir reja xotiraziki o'xshamaydiki qanoat ber olmaydi bu mardimni haqqi yi qandoq bir tizimni o'zlariga intihob qilsa bu mardimni haqqi qandaq qandoqlo uh, uh, rizoyat hosil qilsan uh, siz vatiki siz kalimiy adolatni mata qilasiz adolatni bilganingizni me'yori nima u rizoyat mardumda ko'rasizki aksaran rozi yo'q siz bugun o'lkani darvozasini oching shbu pokistonni sarhadini oching eronni sarhadini oching qancha nafar afg'onistondan chiqadi xorij bo'ladi bugun da. pasport darvozasini oching qancha nafar pasport oladi xorijga ketadi bular hammasi norizoyatdiyilar tolibon qabul qilmaydi mumkin emas tolibon bahodir aziz qabul qiladiki ke... tolibon qilolmaydiki bu holatni idoma bersalar chunki siz gozahi tarixiga ko'ring bundan ko'ra jobirroq o'rtaga hokimiyatlar keldi abduramonxoniv his qilolmadi hech bir demkrai xali his qilolmadi tamomi taiiks una berdi ular ham his qilolmadi davom beryapti ikki yildan beri ikki yildan ko'proq vaqtdan beri lekin buni ba'zi bir mamlakatlar hatto <tolibans> ularning diplomatlarni tan olayapti rasman elchixonalarni topshiryapti bular o'z aloqalarini chuqurlashtiryapti ba'zi bir mamlakatlar bilan bu qanday siz aytyapsiz davom bera olmaydi afg'oniston toliblar ikki yarim yillik uzasdaga afg'onistonga bir oy bir ikki yarim yilga ular bir konfernsiyab mantiqaviy deb doir qil afg'onistonni ichiga u ham bahotir azizk duha muzokarasi bo'ladi va bularga tushuntirsa bularni yaqindan gapirsa va aytsa dardilini qilsa darho bularni muxoliflari bir oyga uch konferensiya qildi konferensiya konferensiya tojikiston konferensiya tojikistonomaskav ya'ni bu bu, bu tarafda navbat biz ko'zdan qochirsak biz aytsakki bundoq yo'q bu bu toliblar egasi bu seba, bu toliblar muqallaf bu toliblar posiqdik bu toliblar javobdi bu toliblarni bundoq yoq havodan kelgan bo'lsa to'g'rita muaskil kelib pull imkonotni olib ega bo'lgani mumkin emas